Boshlandi. Aha. Judayam chiroyli stollarga qaradim, sinaman deb turibdi. Albatta. Qoyil qoldim, lekin Shukrullo Isroilov ustoz. Ha. To'yingizda oxirigacha o'tiraman, gap bo'lishi mumkin emas deydi-yu, hozir meni chetga tortida 8 ta bir ro'm bor uka, sirrochni navbatni berib yubor dedi. Ha, endi Shukur akam bir rov bo'yicha O'zbekistonda chempion u kishi. Yo'q e. Ha, u kishi hamma tomonlama chempion. Odamgarchilik bo'yicha, hurmat izzat bo'yicha, aka ukachilik bo'yicha, shirinligi bo'yicha Og'irlik ham bo'yicha. Chempion, o'zbek qiziqchilik san'atini asali Shukrullo Isroilov, marhamat. Marhamat. Ko'rishib qo'yaylik endi bir endi. Boltaboy. Sekinroq. Tabriklayman. Hisobini Tohirga men chiqardilar endi. Avvalambor shu chiroyli yubiley bilan tabriklayman. 25 yil qarang, 25 yildan beri Tohir aka bilan birlasizlar. 25 yildan beri oranglardan hech narsa o'tmagan. Kamaz o'tib qaytdi, lekin hech narsa o'tmagan deydi. Даже qilam o'tmagan. Shuning uchun umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Taninglar sog' bo'lsin. Rahmat. Tan joningiz sog' bo'lsin. Aynan öyle. Mana shapkani hech qachon yo'qotmang. Ochilmasin deya. Ko'rinmasin. Baraka toping, soch o'stirib, tomni yoping. Qarsanglar bo'lsin, Sohbaga rahmat. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, xush kelibsizlar. Hurmatli ha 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 teatrini. Ha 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 deydi, qa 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 desa, g'irt o'zi tarjimasi ha ha deyiladi. Shu qa qa teatrini muxlislari hammanglarga qadaminglar hasanat, ko'rishib turganingizdan bag'oyat xursandmiz. Hammanglar sog' salomat bo'linglar. Men juda ham hurmat qilaman bu teatrni, Tohir akamizni, Sohib akamizni, juda bir yaxshi insonlar, ajoyib yigitlar, juda bir mehr oqibatli. Shuning uchun mana bugun xursandchilik sherik bo'lish uchun keldik. Hamma qiziqchilar shu yerda bugun mazza qilib faqat kulasizlar. Faqat orasida bitta ashula bo'lib qolsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q. Bo'l, faqat kulaverish, kulaverish, zo'r maza qilasizlar. Hammanglar salomat bo'linglar, tan joninglar sog' bo'lsin, hech kim kasal bo'lmasin. Shu kelayotgan balo qazo hammasi yo'q ketsin ilohim. Shu koronavirus, keyin yana omikron, komikron deganlar chiqib ketdi, hammasi yo'q ketsin ilohim. Bizda o'zi umuman yo'q ketadigan narsa mana hozir maska taqqanlardan bir ikkita uchtasini ko'ryapman, baraka topsin. Juda bir o'zlarini asrab, maskalarni o'tirishdi, xuddi o'tmaydigandek. Xuddi o'tmaydigandek bari o'tirishdi. O'tsa o'tadi, o'tmasa Xudoni o'zi asrasin. Avvalambor shu koronavirusni o'ylab topgan odam onaginam, ilon befarzand o'tsin. O'lib ketsin ilon. Bu qarg'ash qarang uni. Ha, chadi, to'g'risi. Ha, chiroq yoqib qo'yinglar bu gapchilarga. Ha, bu yoqing chiroqni yoqib qo'ying, asitid ko'rib, biz ko'raylik bularni. Balkonda odam bor, balkon. Eng zo'r muxlis balkonda, eng zo'ri. Tekin, mazza qilib, arzon bilet. Eng birinchi qator endi hammasi taklifnoma, в общем tekin. Mana bizning san'atkorlarimiz o'tirishdi. Mana O'zbekiston xalq artisti Og'abek Sobirov bir qarsak chalib qo'ysanglar, Xorazm vohasini bulbuli. Juda ham yaxshi, juda zo'r yigit, juda zo'r inson. Yonida umuman Og'abekka aloqasi bo'lmagan, umuman uzoq bir degina Anvar Sobirov o'tiribdi mana ukasi. Sog' bo'lasan, Og'abek, xush kelibsan, ko'rgan xursandman. Tan joning sog' bo'lsin, baraka top. Zo'r yigit, juda og'aynimiz, do'stimiz, xursand bo'lamiz. Anvar endi hozir ashulachini yig'ishda kinoaktyor bo'lib ketgan, hammani yig'latadi bu. Baraka top, baraka top. Shu ana qizni ko'p qizlar bilan kino o'ynaydi bu. Buni ham qizlari ko'p juda ham. Ya o'zini qizlari demoqchiman endi. Yaxshilik bo'laversin, ko'z tegmas. Mana uzoq yaqindan keyin mehmonlarga xush kelibsizlar, hammanglar salomat bo'linglar. Mana yuqorida onamiz o'tirdi. Voy, oqromalar. Onajon, qayerdan keldingiz siz? Qayerdan keldingiz? Onam. Alo, eshitmadinglarmi? Qayerdan keldilar? Navoiydan. Necha yoshdalar hozir? 88. U bitta qarsak chalib qo'yinglar, 88 yosh. Voy onaginam, 88 yoshdasiz, mashalloh, tabarakalloh. Siz yoshingizga yetib yuring ilohim. Umringiz uzoq bo'lsin. Nechta farzandlari bor onamni? 17 ta? 7 ta. Umringiz uzoq bo'lsin. Bola tug'ishdan boshqa nima ish qilgansiz yoshlikdan, onam? Ha, mayli, sog' bo'ling. Umrlari uzoq bo'lsin. Sog' bo'lsinlar. Farzand ko'pi bilan yaxshi-da. Bola aytarmish onasiga, oyijon, ilgari dadam bilan urushib, urushib uyga kirib ketardinglar-da, keyin ertalab xursand bo'lib chiqardingiz kulib. Yana kechqurun dadam bilan urushib, urushib uyga kirib ketardinglar-da, ertalab kulib chiqardingiz xursand bo'lib. Hozir kechqurun ham urushib kirib ketyapsiz. Ertalab ham urush chiqyapsiz. Nimaga desa, onasi aytgan ekan: "Bolajonim, dadang bilan mani yarashtirib qo'yadigan odam o'lib qoldi, bolam", degan. Ya. Sizlar noto'g'ri tushunmanglar, uni qaynanasi o'lib qolibdi, qaynana. Darrov fikr boshqa yoqqa ketib qoladi sizlarda. Ey. A o'rtada kim turadi? Qaynana-da. Ya. Ha, qaynat bo'lmaydimi? Ha? Nimaga aldamayman? Men aldayotganim yo'q. Aldamay tushundim deylar. Aka, salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin, qo'sha qariz. Mana shu yoshlar ajrashda kamaysin ilohim. Yoshlar ko'pchilik uylanib ajrashib ketyapti. Mana shu kelinlar, kelin nimaga ajrash? Shuni kelinlarni ajrashishiga sabab kim? Nima? Kelinni onasi deb aytolmayman. Hammasi baxtli bo'lsin, qo'sha qarib. Voy, ana Saidov ham ketdilar. Bir qarsak chalib qo'ysanglar, teatrimiz, O'zbekistonimiz faxri, O'zbekiston xalq artisti Saida Rametova. Opaga Jumashaga ham qani keluvdilar? Juma qani eringiz? Darrov hali bir soat bo'lmadi boshlangan, darrov ish bilan mayli, qarichilik hech narsa qilmaydi, mayli. Sog' bo'lsinlar, yaxshilik bo'laversin, ko'z tegmasin, tinchlik, tana sog'lik bo'laversin. Bizani O'zbekistonimizga ko'z tegmasin, yurtimiz kundan kunga chiroyli go'zallashib boryapti. Bizani sportchilarimiz bor, zo'r sportchilarga gap yo'q. Hamma yerda Yapon, Xitoy, Koreya dedi-yu, bizani sportchilarimiz bor. Ayniqsa karatechilarimiz, judo, bokschilarimiz. Bo'layotgan voqeani qarang, Yaponiyada qilichbozdan konkurs bo'lyapti. Yaponiyada yapon chiqib qolibdi qilichboz. Erkaklar kunduzi baqiradi, kechqurun xotinlar baqiradi. Xudo deveradi. Xudo deydi, nima deydi u? Xudo deydi. Xudo. Qilichini aylantirsa, komissiya raisi shu qilichbozning mahoratini sinash uchun qutichani ochib, bir pashshani qo'yib yuboribdi. Pashsha odatda uchib tursa, qilichboz qilichini chiqarib, ikki marta aylantirib uchayotgan pashshani havoni o'zida 5 bo'lakka bo'lib yuboribdi. 5 bo'lakka havoni o'zida. Mahorati qarang. Ketidan xitoylik chiqibdi, Jumon. Xitoylar ham chiroyli salom. Kim biladi Xitoy salom nima, qanaqa salom beradi xitoylar, bilasizlarmi? Nima deydi? Ni hao deydi, ni hao. Xitoylik chiqib ni hao deb qilichlarni aylantirib tursa, komissiya raisi qutichani ochib, unga ham pashshani qo'yib yubordi. Havoda pashsha uchib tursa, qilichboz qilichini chiqarib ikki marta aylantirib, havoni o'zi pashshani bir 7 bo'lakka bo'lib yuboribdi. Havoni o'zi 7 bo'lakka. Ketidan bizni o'zbek chiqdi, eshag'ali qassob. Oppoq yaxta ishtonlar, chus pichoqlari, marg'ilon do'ppilari. Bizani o'zbekni komissiya raisi mensimabdi, bir tiyin olmabdi. Qutichani ochib qora qo'ng'izni qo'yib yuboribdi. Qo'ng'iz havoda uchib tursa, endi o'zbek edi qassob. Pichoqni chiqarib bismillohir rohmanir rohim. Voy! Voy, meni qo'lim emas, pir ustozlarim qo'li. Ha deb havoni o'zida shuni ikki marta aylantirsa, uchayotgan qo'ng'iz havoni o'zida qotib qolibdi, pauza. Pauzadan uchib ketib qolsa, komissiya raisi, voy, o'lmadi qo'ng'iz, tirik qoldi desa, qassob ham qarab turib, "O aka, sunnat bo'lgan hech qachon o'lmaydir mujohir." Ha, bizani o'zbeklar qanaqa havoni o'zi sunnat qilib yuboradi. Zo'r deb bizani. Mana bizani oddiy misol O'zbekiston havo yo'llari, temir yo'llarimiz, Afrosiyob poyezdlari chiqib ketdi. Mana Navoiygacha boryapti, Buxorogacha boryapti Afrosiyob. Mana xudo xohlasa Xorazmgacha boradigani bor. Bizani shunaqa bir O'zbekiston havo yo'llari zo'rki, gapsiz bo'lishi mumkin. Mana shunaqa zo'r uchadi bizanikilar, uchuvchilarimiz gap yo'q. Chet eldan kelyapti ishlagan, pandemiyadan oldin keldi ishlagani. Hali havo yo'llari komissiya raisi o'tirsa, Germaniyaga kirib ketdi, nemis. Qaydan? Germaniya Berlindan emas. Necha yil stajingiz bor? 5 yil. Necha marta havo ko'tarilgansiz? 400 marta ko'tarilganman, Boeing haydaganman. Necha pul oylik so'raysiz O'zbekiston havo yo'llaridan? $3000. Nima qilasiz $3000ni? $1000 o'zimga, $1000 oilamga, $1000 g'amlab qo'yaman. Siz juda yaxshi o'ylashib ko'ramiz. Keyingiz kirsin, fransiyalik uchuvchi, fransuz. Qayerdan? Fransiya, Parij. Necha yil stajingiz bor? 9 yil. Necha marta havo ko'tarilgansiz? Men 750 marta ko'tarilganman, Boeing haydaganman. Juda yaxshi. Necha pul so'raysiz O'zbekiston havo yo'llaridan? $6000. Nima qilasiz $6000ni? $2000 o'zimga, $2000 oilamga, $2000 g'amlab qo'yaman. Juda yaxshi o'ylashib ko'ramiz. Keyingiz kirsin. Sen o'zim o'zbek, Xorazmlik, qo'shning og'abek, Urganchlik. Sonmiki og'a? Ya keling, tinchlikmi? Og'a menga $9000 beringlar yetadi. Qancha? 9000 dollar. E, ishtahang zo'r, ukajonim, nima qilasan 9000 dollar? Og'a, 3000 dollar sizga. Ya o'zbekchilik, 3000 dollar o'zimga. Yem, молодец, вообще yaxshi bola ekansan. Samolyot haydash bilasan? Вообще bilmayman, qo'rqaman havodan. A kim haydaydi samolyotni? Mana nemis 3000ga rozi, nemis haydayveradi o'sha oxiri. Qarsak chalsa arziydi bizani o'zbekga. O'zini ham xafa qilmaydi, birovni ham xafa qilmaydi o'zbekda. Endi insonni har xil kamchiligi borda, endi Xudo bergan kamchilik. Kimdir manga o'xshagan semiz, kimdir ozg'in, kimdir bo'yi baland, kimdir bo'yi past, kimdir sochi ko'p, kimdir sochi yo'q. Bu bir kam dunyo. Toshkentliklar bormi bu yerda kelganlardan? Qoraqamishda Tansiboy degan ko'cha bor, Qoraqamishda, bilasizlar. Bir yigit sal tutilib gapirar ekan, kechqurun soat 1 ko'chada kelyotsa, Tansiboy ko'chasida ot o'lyotibdi, ot. Endi nima qiladi u bechora? Endi скорый ga qilmaydiyu, МЧС ga telefon qilibdi. Endi otni olib ketish kerak. МЧС telefon qilib: "Alo, МЧС mi? Ha, МЧС, gapiring, uka. Ko'chada ot o'lyotibdi, shuni olib ketinglar desa, ko'cha nomini ayting", debdi. Endi Tansiqboyev deyish kerak, T harfi kelganda tutilib qolar ekanda qattiqroq. "Ko'cha nomini ayting", desa, Ta Toshkent ko'chasimi? Ta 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 Ya bor edi, hazillashyaptida. МЧС qo'yib qo'yib turibgan. Soat 3da telefon qilibdi, 3:30larda hech kim yo'q. МЧС: "Alo, МЧС mi? Ha, МЧС, gapiring, uka. Katta ko'chada ot o'lyapti, shuni olib ketinglar", desa, "Ko'cha nomini ayting". Yana Tansiqboyev deyish kerak. Ta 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 Toshkent ko'chasimi? Ta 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 E, bor edi, turibgan, qo'yib qo'yibdi yana МЧС. Soat 5:30, 6larda qilibdi. "Alo, siqilib ketdim, aka. МЧС mi? Ha, МЧС, ko'chada ot yotibdi, shuni olib ketinglar", desa, "Ko'cha nomini ayting". Ta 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 Toshkent ko'chasimi?" desa, "O'sha yerga olib kelib qo'ydim", dermish oxiri. Ha, tashlab ket, sanga nima? Oxiri o'sha sudrab olib boribdi endi ko'chaga. Endi u ham ertasi erinmasdan qush bozori tushibdi bir haftadan keyin qush bozoriga. Qarasa, bir katta to'ti turibdi. Egasiga: "To'ti nechi pul?" desa, egasi "5000 dollar" desa, dollarni eshitib battar tutilib qolibdi. Nix, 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 nihoyatda qimmat, uka. Bitta to'ti ham 5000 turadimi? San xursand bo'lib gapiryapsan, uka, bitta to'ti ya. Egasi ham qarab turib: "Зато sandan yaxshi gapiradirmish oxiri". Yaxshilik bo'laversin, salomat bo'linglar, rahmat. Rahmat, rahmat, salomat bo'linglar. Qahqaha teatrini 25 yillik yubiley davom etadi. Ana shu 25 yillik yubiley bilan tabriklash uchun bizni teatrimiz yana bir ajoyib aktyori, juda bir ajoyib yigit. Hammanglar yaxshi ko'rasizlar o'zi, bizani hamma yaxshi ko'radi, yomon ko'radigan odam yo'q manimcha. Guldiroz qarsak chalib qo'yamiz. Elimiz suygan san'atkor, Mirzo teatrining eng zo'r aktyori Valijon Shamshiyev. Voy, sekin, sekin, sekin. Voy, sekin. Vali. Uzr. Vali. Uzr, labay, labay. San yugurishingda kamera ham yetolmay qoldi. O'tib ketib. Necha yildan beri orqamdan yuribdi shu. Var, 33 yil yetolmaydi. bo'ldi xalqqa xizmat qilayotganda, hali yetolgani yo'q, lekin bunaqa Hali ham o'sha-o'shada. E, tavba qildim. Qizini uzatdi. Mana yaqinda nevarali bo'ladi. Hali ham tinmaydi deb Shuncha o'ylaydi. paytdan beri ko'p joyga urilganman, devorlarga boshim, lekin bunaqa yumshoq narsaga urilmadim. San tag'ina orqaga qaytib kelmading, qoringa urilgan ketarding, qaytib sahnadan Yo, chiqib omon ketarding. Faqat ko'nglingiz emas, o'zingiz ham yumshoqsizda. San, man qarang, mana hozir bu semirib qoldi bu. Sezyapsizlarmi? Semirgan sezyapsizlarmi? Qozonga yaqin yursang, qorasi yuqar ekan. Hatto mana qolgan yeyapti bu ham, o'shan semirib ketyapti. Shukur aka, Ha, voy, mana. bu ikki mana xalq assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Bitta qarsak chavor beringlar, nima bo'lsa bo'ldi. Bu qarsaklar bizga emas, Qahqahaga. Ha, bugun Ha, keyin qarang, hozir mana ikkalamizni ko'rganlar Valijon Shamsiyev bilan Shukurlar Isroilov Qahqaha teatrini a'zolarini tabriklagani kelibdi deb o'ylaydi, bilganlari. O'zi ko'rganlarchi, san bilan bizani ota bola ham deyaveradi. Yo'q, shunaqa bo'lishi ham Bilganlar shunaqa deb o'ylaydi. Yo'q, bilganlar mana shu ikkalasi shunaqa deb o'ylaydi. Bilmaganlar bilasizmi nima deb o'ylaydi? Bilmaganlarchi? Bilmaganlar Valijon Shamshiyev shu ko'p joylarga boradi. Menimcha, bu safar Hindistonga borib shekilli, qaytib kelishda o'zi bilan fil olib kelibdi deyishadi. Yo'q. E. Vali, mana shu o'tirganlar bilganlarchi? Hozir Valijon Shamshiyev Shukur akasini ko'kragiga boshini qo'yib dam olyapti deydi. Hop, bilmaganlarchi. Bilmaganlar fil bolasini emizyapti deydi. Shozbek, haqiqatan bilganlar Valijon Shukurlar mehribon ekan. Valijon Shamshiyevni yelkasiga boshini qo'yib dam oltiryapti deydi. Bilmay qo'yaversin. Bilmaganlar ayting. Hop, bilmaganlarchi. Bilmaganlar bu fil bolajon ekan shekilli, birinchisini sutdan chiqarmay turib, ikkinchisini ko'tarib yurishdi. Shukur polvon Isroilov. Valijon Shamshiyev qarsagilar. Ey, gap yo'q. Valijon tabriklaymiz Qahqaha teatrini. Tohir Tabriklaymiz. akamni ham, Sohib akamizni ham hammadan birga tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin, tanlari sog' bo'lsin. Tabriklaymiz. Salomat bo'lsin. Yetkazib qo'yaman. Valijon onasi ham tashrif buyurganlar, hoji onamiz. Qani qayerda o'tiribdilar? Где-то. Где-то. Shetda. Hatto shu yerdan. Ha, mana o'tir, mana ikkinchi qator, mana ikkinchi. Qarsak chalib qo'ysanglar, Valijon tuqqan onalarim, mana. Onam, ko'rinish berib qo'ying. Mana bizni onamiz. Endi mana onam o'tib ketdi, Mirzabek onam o'tib ketdi. Mana Valijon onasi bizni ona hisoblanadilar. Umringiz uzoq bo'lsin. Juda oson tuqqanlar-da buni. Sir Valijon shu tug'ilgan. Valijon tayyor. Bizni endi 3 kun tuqqanlar bo'lib. Keyin 3 kun tug'ib olib turib osmonga qarab, "Ey, Xudoga shukr deb shukr." Valijon Shamshiyev Shukrlar, qarsagilar. Rahmat. Haqiqatan kayfiyat. Yaqinda meni Shukurlar so'ray yomon kultirdi, nima deydi? Valijon qiziq tush ko'ribman, dahshat deydi. Qanaqa tush desam, tushimda homiladormishman deydi. Siz tush ko'rmabsiz, haqiqatni ko'ribsiz deydi. Bundan ham qiziq bo'ladi desa, juda qiziq. Tug'ruqxonaga olib borsa, ko'ykaga to'g'ri kelmabman, katta maydonga chiqib stadionda yo'q, juda qiziq bo'libdi desam, yana ham qizig'i bor dedi. Qanaqa qiziq ekan desam, seni tug'ayotganmishman deydi. Doim shunaqa kuldirib yuradi. Umringlar uzoq bo'lsin. Lekin hozir kelayotganimda bugun eng meni qattiq kuldirgan onam bo'ldi. Onam Qahqaha teatrini muxlislari bolam deydi. Shu aytganlari uchun olib keldimda. Bolam deydi, shu ko'pdan beri ko'raman. Shu Qahqaha teatri ana Tohirjon bilan Sohibjon ota bolami dedi. Rostdan ota bolami deydi. Hech qachon onamning gapini qaytarmayman demadi. Yoniga qo'shilib turib gapiraman. Ona dedim, to'g'ri o'ylabsiz. Men ham ota bolami deb o'ylardim. Shuncha yildan beri ota bolamikin deb o'ylardim. Onajon, ular ota bola emas ekan, ota bola emas ekan desam, ha, ona bola ekanmi deydi. Ulgurmadim aka-uka deyishga. Hey iloyim, aka-ukalar shu necha yillardan beri xalqimizni xizmatda yurishdi, xizmatda bo'lishaversin. Endi ko'rib turibsizlar, bizlarga tayyorlamasdan gapdan gap chiqaveradi. Ko'pchilik men bilan hazillashadi. Bir kuni shunday sahnaga chiqdimda, Dilnoza Kubayevani taniysizlarmi? Taniysizlar, zo'r aktrisa. Hammanglarga yoqadimi? Qarsakdan bilish mumkin-da, yoqadimi, yoqmaydimi? Xo'p, demak yoqar ekan. Dilnoza Kubayeva ajoyib aktrisa. Shunda harbiylarni tabriklab tursam, shunda mikrofonni oldi, zo'r qilib fayzni olib chiqib ketyapsam, mikrofonni olib, ular ham fayz olmoqchi bo'ldi. Chiroyli qilib kuzatib qo'ysa bo'ladi-yu. Valijon Shamshiyev serqir ijodkor deb. Ular nima deydi? Azizlar, san'atkorlarimiz ichida eng farzand ko'p Valijon Shamshiyevga qarsanglar deydi. Birov so'rayaptimi undan? Indamay chiqib ketayotgandim. Yana orqasidan gap qo'shdi. Iloyim valakamizni farzandlari 15 ta bo'lsin deydi. Oson ekan. Endi bundan keyin qaytmasam bo'lmadi. Shunda qaytyapsam Dilnoza Kubayeva deganni ranglari oqarib ketgan. Voy valaka, bir narsa demang, bir narsa demang, bir narsa demang. Shunda mikrofonning oldimda men ham teatr artistlariga o'xshab, singlim dedim. Dilnozaxon, men sizga bir narsa deya olaman. Sizga bir narsa deya olaman. Qanaqa zo'r aktrisasiz, men sizga bir narsa deya olamanmi? Qancha-qancha er xotinlar axir sizni deb ajrashib ketyapti. Bir-birini rashk qilyapti. Men sizga rahmat aytgani qaytdim singlim. Nimaga aytayman? 15 ta farzand ko'rsin dedingiz. Menga yoqdi, menga ma'qul. Faqat bir tomoni bor singlim. Ayolim bilan 12 taga shartnomamiz bor edi. 3 tasiga o'zi yordam berib yuborasan dedim. Voy, sahnada quvlab qoldim. Shundan beri mendan qochib yuribdilar. Hazil qilamiz xolos, zilidan o'zi asasin. Bugun sizlarni faqat biz ko'yninglarni ko'targani kelganmiz. Ko'yninglar tog'dek ko'tarilsin. Iloyim, iloyim, erkak u ayollar, katta u kichik, duo qiling, essin mayin bir sabo, ham ruhni, tanani pokiza tuting, yer yuzidan ko'tarilsin korona vabo. Bo'lmasina korona vabo. Mana shunaqa kunlar ko'proq bo'lsin, tadbirlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Endi xonadonimda faqat to'ylar bo'lsin deganlar ham qarsagina yemasin. To'yimga qahqaha kelsin deganlar qarsagina yemasin. Tez kunlarda qizimni turmushga chiqarib, o'g'limni uylantirib oladiganlar bo'lsa, bir o'zinglarni borliginglarni bildirib qo'yinglar. Tez Tez kunlarda men ham erga tegib ketay deganlar qarsagina yamasin. Xola. Nima bo'ldi? Chalib qo'ydingiz-ku. Vayda. Bilmasdan ha? Yo siz adashdingiz, yo niyat qildingiz. Yo yaxshi niyat yarim bor. Iloyim xonadoningizda faqat to'ylar bo'lsin, xursandchiliklar bo'lsin. Qaynona kelinmisizlar deymay kelinglar. Ha, opa singil, qaynona kelinlar kelganlar bormi? Bormi, qo'linglarni ko'taringlar. Siz tarixiy shaxs ekansiz. Qaynona kelinlar qanaqa qilib bir-biriga qanaqa qilib maza qilib o'tiribsizlar sizlar? Biz xalqimiz maza qilib o'tiradi. O'zbek qaynona kelinlari hech qachon bir-biri bilan urushmaydi. Nuqul yolg'on gapirsam yuragim sanchiydi-ya. Ya, haqiqatan inoq. Hozir qaynona kelinlar bir-birlari bilan ittifoq, inoq, ittifoq. Juda ko'p qaynona kelinlar kelibdi. Hozir ular bir-birlari bilan gap yeyishyapti. Kelinlar alohida, qaynanalar alohida gap yeyishyapti. Qaynanalar bir kuni gaplashibdi-da, kelinglar debdi. Gap o'ynaymiz, keyingi gapimizni dengizda o'tkazamiz. Ikkita kema olamiz desa, voy o'lay debdi Mag'firatxon, ikkita kemani nima qilamiz? Voy bittasida kelinlarimiz suzadi, mazza qilib bizga ovqat qilib berishadi. Ikkita kemani olib chiqishibdi. Bitta kemada kelinlar, ikkinchi kemada qaynanalar. Qaynanalar ashula aytib o'yinga tushishni boshlashibdi. Amon yor aylasangchi, amon yor, belingni boylasangchi, amon yor. Koshki birortasida bel qolgan bo'lsa. Kami 108 kilodan 20 ta qaynana u yoqdan bu yoqqa lapang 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 borib kelgan ekan. Kema ham lapang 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 shunday ontarilib 20 ta qaynana cho'kib ketibdi-da. Endi bu yoqda kelinlarni kemasida lapang lapang boshlanibdi. Ha? Ko'z yoshlarimga cho'kib o'lgur. Voy esingdami? Peshonam olti kapkillarda aylantirganlaring? Esingdami? Desa bittasi dod solayotganmi, shunaqa kelin ham bor ekan. Suvga qarab olib, voy meni qaynonam, voy meni onam, voy begim onasi, voy endi men qandoq qilib yashayman? Voy o'zimni suvga tashlayman desa dugonalar o'chir ovozingni. Qaynoning uchun shunaqa dod soladi. Voy men dod solmay kim dod solsa? Voy endi qandoq yash? Voy nimaga baqiryapsan? Voy qaynonam, meni onam, begim onasi kelib bugun gapga kela olmadilar. Azizlar, bitta niyatim. Qaynona kelinlar inoq ittifoq yashasin. Shunda qaynatalarga doimo yaxshi bo'ladi, oson bo'ladi. Qaynona kelin qaynatalarni inoq ittifoqligini doimo tarannum etadigan qahqaha guruhiga qarsakiylarni ayamaydi. Ana ular. Chin dildan tabriklaymiz. Umringlar uzoq bo'lsin. Xudo xohlasa shu sahnalarda 150 yoshga chiqqanda ham yuraveringlar. Bir-biringlarni tanimay qolsanglar ham yuraveringlar. Shu fikrga qo'shilganlar qarsaklarni ayamasinlar. Valijon, Valijon Qarsaklar. Shamsiyev, rahmat. Salomat bo'ling.